Assalomu alaykum aziz muxlislar, bu safargi video murojaatim million jamoasiga bag'ishlanadi. Men eshitdimki, konsertda 2-3 ta sahna ko'rinishlarida meni nomim, meni ismimdan foydalanayotgan emish. Million jamoasi a'zolaridan va Davron Kabulovdan shuni iltimos qilgan bo'lardimki, iltimos, meni ismimdan umuman foydalanmaydi. Men boshqa san'atkorlarga o'xshagan ayab o'tirmayman. Kamida 1 milliard isrof qilaman. Birinchi kunni o'zidan konsertlaringiz umuman to'xtatilishi ham mumkin. Bu oxirgi konsertlaringiz ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun men boshqalarga o'xshagan talashib, urushib, internetga chiqib bu narsa qilib o'tirmayman. Birdaniga isrofga shunday o'tqaman, kamida 1 milliard isrof qilsa. Agar 1 milliard isrofga tayyor bo'lsalaringiz, bemalol nomerlarda meni ismimdan foydalaninglar. Men lekin boshqa san'atkorlarga o'xshab ayib o'tirmayman, aytib qo'y. Ahad tema qilsalaring, opa, bir milliard chiqarib qo'ylaring iltimos. Bir tiyin bermayman, hozir Instagramda video chiqaraman. Video qilgan, atvet qilgan, shunga telefon o'chuv yo'q, Ahad, yo'q. Ishonasan? Men ishda ko'rib o'tirganim, qidiraman. O'sha kundan beri qidiraman men Ahadni, to'g'rimi? O'kizdek odam gapirayotgan gapini qaranglar. Mani hisob bersin, bormi? Xolasa gapiradi, 1 million. Bravo. Xursand bo'lsangiz, kim yozdi? Aytaman, xolasang, plog'i yozgin bu joyga davomlar. Xursand bo'lsangiz, sizni reklama qilyapman. Ha, bu o'shuna unga shunaqa o'zi nima she'rlari, ani kinolari o'tmayapti shaklida. Alisher Uzoqov o'zbek kino nomidan opa sizga rahmat. Alisher meni primoyimni ko'rib turdi, agar hozir shotda bo'lsa, Alisher shotda bo'lsa kerak, hozir ko'ryapti. Endi shu endi menda xotira olishyapti, sizni tepdimi deb ko'pchilik jahli chiqdi. Oyog'ini ko'tardi, oyog'ini sindirma, yutlasin. Qobil yozyapti, sallani Qobiling, Qobil dizayn. Qobil yaxshimisan? Menda cho'ti SMS chiqdi. Endi yozyapti, yani sal tarafdan qotib ishlayapti-da, bormi? İstanbul'da yaşayamadım. O karar 1 minutdan keyin boryapti bu gapim. 20 sekunddan keyin boryapti. Ha, kechiring. Mashnaqa Abdurahmon, kelganingda gaplashamiz. Hali hammasi yon oldinda. Men lekin qilamni men uni urdim. Men o'zi menga tegmasin, bekor menga o'zi yopishdi shu bola deb yuruvdim. Agar o'tbekni ko'rib qolganda men o'tirgan joyda borib urardim. Seriozni bori. Endi xuddi meni birinchi marta tanayotgandek qilayotgan ishini qara, Abdurahmon. Tushadi. Bitta joyda yurib gapirayotgan gapini. Ahmoqgarchilikda bu. Bitta menga emas, butun shou biznesga tegishlikda, jonsam. Butun shou biznes. Уже odamlar ham nerviga tegib bo'ldi. Endi ko'rsatuvlar ham olib chiqib, mam deganiga narx ko'tarilib ketdi shaklida. Hojaga ham o'zim gaplashaman deyapti. Ha? Borganda. Boya Temur qiluvdi. Hali gaplashaman dedim. Bitta joy dedim hozir. Yaxshi kelganlaring, sog' bo'llaring. Ha. Asab saqlang opa. Alo. Eshitasizmi? Ha, nima deysan? Ha, shunaqa, cha qotib qoldinglar deb Abdurahmon. Qotib qoldinglar. Opajon. O'rtoqlar, Ahad taraflar bo'lsa, endi uzr, lekin Ahad Qayyumni hurmat qilgan insonlar menimcha meni profilimda o'tirmasa kerak. Shu narsani bilaman. Jamshid Babajanov, xush keldingiz. Yulduz Turdiyeva, salom. Alisher ham shu yerda ekan. Konkret Alisher to'g'ringni gapirdik hozir. O'rtoqlar, mana shunaqa gap. Endi hozir biz ofisda yig'ilganmiz. Kutuyormuz telefonunu bitti o namazı topki veremem dedi. Dedi ki hazı pek yengili yok.
Agar bugun bo'lmasa, ertaga qolganini gaplashamiz. Hamma e'tibor uchun kattakon rahmat, sog' bo'linglar.